<gidroliz gidroliz gidroliz ucuun, gidroliz demak, gidroliz demak gidroliz 31 test qaysi tuzning gidrolizlanishi ishqoriy muhitda kuchayadi ishqoriy muhitda gidroliz kuchayishi uchun tuz gidrolizga uchraganda kislotali muhit hosil qilish kerak demak kislotali muhitli tuzga gidrolizlanganda kislotali muhitni hosil qiladigan tuzga ishqor qo'shadigan bo'lsam demak gidroliz kuchayadi Xo'p, nima sababdan bunday bo'ladi masalan bu yerda kali karbonat ishqoriy muhit bo'ladi to'g'ri kelmaydi bari nitrat neytral muhit bo'ladi xrom uch sulfidi demak neytral muhit bo'ladi to'liq gidrolizga uchrab ketadi alyuminiy xlorid kislotali muhit bo'ladi d variant hop nima sababdan shunday bo'lishini hozir tushuntirib beraman alyuminiy xlorid xlor demak kuchli kislota alyuminiy kuchsiz asos suvga solinganda demak gidroliz birinchi bosqichda boradi demak bu yerda alyuminiy gidroksoxlorid plyus ash xlor hosil bo'ladi demak ushbu reaksiyani ushbu gidroliz tenglamasini ionli ko'rinishini yozamiz to'liq ionli ko'rinishini alyuminiy 3+ 3 ta xlor minus demak like, suv kam dissosiyalanadigan modda buni dissotsiyalamaymiz alyuminiy OH 2+, plyus ikkita xlor minulus ash plyus xlor minus, minus. demak like, bu yerda 3 ta xlor hosil bo'ldi mana bu yerdagi 3 ta xlor bilan qisqarib ketadi natijada qisqargan ion tenglama qisqa ion tenglama kelib chiqadi alyuminiy ash ikkio alyuminiy OH 2+ plyus plyus ash pus ya'ni mana bu nima vodorod kationi kislotali muhit ekanligini bildiradi agar ushbu kislotali muhitli moddaga ishqor qo'shadigan bo'lsam qaysi suvning gidrolizini ishqoriy muhitda kuchayadi ya'ni ishqor qo'shganimda kuchayishi kerak degan. natijada natriy plus OH minus hosil bo'ladi hosil bo'lgan OH ioni mana bu yerdagi H bilan ta'sirlashib suvni hosil qiladi natijada H, h ioni kamayishi hosil bo'lgan ionni yana qaytib hosil bo'lishiga muvozanatni siljitadi ya'ni bu jarayon ham muvozanatda turgan jarayon hisoblanadi xuddi Le Chatelier prinsipiga o'xshab agar Le Chatelier prinsipiga ko'ra biron bir parametrni o'zgartirsak sistema shu parametrni teskarisiga demak ishlaydi vodorodni kamaytirsak sistema vodorodni ko'paytirishga intiladi ya'ni os OH bilan vodorod reaksiyaga kirishib suvni hosil qilsa vodorod kamayadi ya'ni gidroliz o'ngga siljiydi natijada tuzni gidrolizi kuchayadi agar kislotali muhit mana bu tuz gidrolizlanganda kislotali muhit hosil qiladi mana ko'rib turibmiz vodorod ioni hosil bo'lyapti ishqor qo'shganimda esa ishqoriy muhitda bu tuzni gidrolizi kuchayadi demak d javobni olamiz alyuminiy xlorid bo'ladi javob